tumani Mo'lkanlik mahallasida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilib, qonunbuzarga chora ko'rishni so'ragan. Uning ma'lum qilishicha Telegram messenjerida Trader nomli akkauntga 2 million 900 ming so'm pullarini ko'paytirish maqsadida o'tkazib bergan, ammo bugungacha ushbu mablag'ni qaytarib olmagan. Ushbu ariza asosida holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, soha xodimlari tomonidan tezkor tadbirlar o'tkazilgan. Aniqlanishicha Toshkent viloyati Bekobod shahri Bobur mahallasida istiqomat qiluvchi 2005-yilda tug'ilgan fuqaro mazkur qonun buzarlikni sodir etganligi aniqlangan. Shu boisdan ushbu 19 yoshli shaxs vaqtincha yashayotgan Toshkent shahri Yangi hayot tumanidagi xonadonda qo'lga olingan. Jarayonda foydalanuvda bo'lgan 1 dona noutbuk, 5 dona mobil telefon apparatlari, 470 920 rubl va 32 million so'm pullar, 5 dona xorijiy davlatlar va 22 dona mamlakatimizdagi tijorat banklari plastik kartalari, 5 ta megafon va eSIM, 11 ta SIM kartalar xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olingan. Shuningdek, bank plastik kartalarida bo'lgan 109 million so'm pullari muzlatilgan. Tadbir davomida ushbu fuqaro joriy yilning aprel oyidan buyon Telegram messenjeri orqali turli soxta traderlik akkauntlarini ochib, fuqarolarning pullarini ko'paytirib berishga ishontirib kelganligi oydinlashdi. Jumladan fuqarolarga sarmoya kiriting, 300 ming so'm pul kiritsangiz 5 million so'm qilib olasiz. 500 mingni 8 millionga ko'paytiring. 100% ishonchli, halol daromad, bizda aldash yo'q deya fuqarolarni aldab pullarini o'zi va boshqa shaxslar nomiga rasmiylashtirilgan bank kartalariga tashlatib kelgan. Ushbu kartalarni esa ijtimoiy tarmoqlardagi kanal va guruhlardan sotib olgan. Hozirda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushbu fuqaroning boshqa sodir etgan qonunbuzarliklar yuzasidan qo'shimcha tezkor texnik tadbirlar davom ettirilmoqda.